Assalomu alaykum o'zbek futbolining ixlosmandlari, Milliy bom kanaliga xush kelibsiz. Ayni damda ut layklarini bosayotgan obunachilarimizga minnatdorchilik bildiramiz. Eng so'nggi futbol yangiliklarini o'tkazib yubormaslik uchun pastdagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmasini bosib qo'ying. Siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Osiyo o'yinlari chorak final bosqichidan o'rin olgan O'zbekiston Saudiya Arabistoni bahsi o'z nihoyasiga yetdi. Unda vakillarimiz dastlab 24 daqiqada Jasurbek Jaloliddinovning super pasidan so'ng Said Azamat Mirsayidov hisobni ochgan bo'lsa, taym so'ngida posponimiz Vladimir Nazarov tepgan to'p Alcher Odilovga bordi va u raqib darvozabonini aldab o'tib, ochiq qolgan darvozaga to'pni qiyinchiliksiz kiritdi. İkinci bo'limni favol boshlagan saudiyaliklar 66 daqiqada hisobni qisqartirdi. Muhammad Maran Nazarov qo'riqlayotgan darvozaga yo'l topdi. Shu tariqa Timur Kapadze shogirdlari yarim finalga yo'l oldi. Barchangizga g'alaba muborak bo'lsin. Siz bilan Milliy bom kanali bo'ldi. Sog' va salomat bo'ling.